إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله سبحانه وتعالى birinchi biz ahli islom va umuman bashariyatni buyurgan narsaning eng kattasi tavhiddir. Alloh subhanahu va taolo o'zini bandalarini qaytargan narsasining eng kattasi shirkdir. Tavhid islomning asosidir. Har bir narsaning sahih bo'lishligi, islom buyurgan amallarning sahih bo'lishligi avvalo shu tavhid bo'lishligiga bog'liqdir. Agar tavhid topilmasa, har qanday amal bekordir. Xususan tavhidning ziddi shirk topilib qolgan bo'lsa, amallari habata bo'lishligida shak shubha yo'qdir. Va shirkning jazosi abadiy do'zaxga o'tin bo'lishlikdir. Agar Alloh subhanahu va taoloning huzuriga inson tavhid bilan borib qolsa, har qancha gunohlari bo'lsa ham Alloh xohlasa kechiradi, bo'lmasam shu gunohiga yarasha azob beradi. Bu Alloh subhanahu va taoloning mashiatiga bog'liq bo'lgan masaladir. Ammo shirk bilan borib qolsa, uning u odamning amallari ko'rinishlikda har qanday yig'lagan ko'p amallari bo'lsa ham, nafl ibodat deb atalgan narsalar bo'lsa ham o'zi ibodat deyilmaydi. Tavhid asosiga qurilmagan narsani ibodat deb bo'lmaydi, birodarlar. Ko'rinishda shu ibodat deb atalgan narsasi har qancha katta bo'lsa ham, shirk bilan bo'lsa Alloh subhanahu va taolo uni kechirmaydi. Bunda ham shakl beriyorlar. Shuning uchun biz shirkning ba'zilariga bir to'xtalib o'tmoqchimiz. Shirk Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadisi muboraklarida ash-shirkul akbar va shirkul asghar iboralaridan keltirilgan. Katta shirk va kichkina shirk. Ummat ustida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ashablarga qarab aytdilar ki, men sizlarni ustilardagi eng qo'rqadigan narsam shirki asg'ar dedilar. Ya'ni shirki akbar demadilar, chunki shirki akbarni ashablarni ustida qo'rqmadilar. Ashablarning qalblaridagi tavhid muqarrar mustahkam bo'lgan edi. Shuning uchun kichkina shirkdan qo'rqaman, eng qo'rqinchli narsa shu dedilar. Kimlarga? Vahiy davrida yashagan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan suhbatdosh bo'lgan, mollarini islom yo'lida bag'ishlagan, jonlarini islomga bergan kishilarni ustidagi eng qo'rqinchli narsa dedilar, shirki asg'ar dedilar. Demak, boshqalar ustida nihoyatda bir bu narsa qo'rqinchli bo'lmoqligi kerak. Imom Buxoriy va Imom Muslimning rivoyatlarida Abdulloh ibn Mas'uddan rivoyat qilingan hadis sharifda Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu aytadilarki, sa'altun nabiyya sallallohu alayhi va sallam ayyuz zambi a'zam? Qala an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Gunohlarning qaysinisi katta, kattaroq deb so'raganimda aytdilarki, Allohga sharik qilmoqliging va holanki Alloh seni yaratgan bo'lib. Demak, ma'bud sig'iniladigan zot yaratuvchi bo'lmoqligi kerak. Yaratuvchi bo'lgan zotgina sig'inilishlikka loyiq bo'ladi. Yaratmagan narsa ma'bud bo'lishlikka yaramaydi. Qulunzuru ma'za fi samawati wal ard. Ya'ni koinot yerda nimalar borligini qaranglar, deyapti Alloh taolo. Undan tashqari إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا
لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب Allohdan boshqaga sizlar sig'inayotgan narsalar ey mushriklar deyapti Alloh taolo. Siz Allohdan boshqaga sig'inmayapsizlar ey mushriklar deyapti. Ular hargiz bir narsani yarata olmaydi. Hatto shu g'ing tutib yurgan najas yeydigan qora pashani ham yarata olmaydi. Demak, ma'bud bo'ladigan zot yaratuvchi bo'lmoqligi kerak. Buni mutlaqo Allohni inkor qilgan toifalar ham biror narsani ya'ni yaratish degan narsa yo'qdan bor bo'lish degani. Alloh subhanahu va taolo olamni yo'qlikdan borlikka olib chiqdi. Bor bo'lgan narsani birortasini yo'q bo'lmaydi deb dinni inkor qilgan toifalar ham aytadi. Nima uchun bor bo'lgan mavjudotni yo'q qila olmaydi? Uni yo'qdan bor qilgan emas bu odamlar. Buni bordan yo'q qiladi. Islom e'tiqodi. Uni yo'qdan bor qilgan zotgina buni yo'qotib tashlaydi. Yer kurrasidagi hamma jihozni jamlansa, hamma olimlar jamlansa, bir tomchi suvni yo'qotisha olmaydi. O't qo'yvarsa, yuqoriga chiqib ketadi. Hech qanday bir tomchi suvni eng muloyim degan narsani, hali qattiq narsa emas, shuni yo'qota olmaydi. Nima uchun? Uni yo'qdan bor qilgan emas. Alloh subhanahu va taolo hamma olamni yaratdi. Alloh o'zining yaratuvchi sifati bilan hujjat qildi mushriklarga. Ularning sig'inayotgan narsalarni hech narsa yarata olmasligini bayon qildi va yaratuvchigina yagona ma'bud bo'lishligiga loyiq ekanligini bayon qildi. Shuning uchun shirk akbar eng katta gunohdir Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shahodatlari bilan. Shirk akbarning turlarini ba'zilariga to'xtalib o'tamiz. Birinchi shirku duo. Duoda Allohga shirk keltirish. Duodagi shirk nima? Allohdan boshqaga duo qilish. Rizq talab qilishlik uchun yoki bir kasallikdan shifolanishlik uchun Allohdan boshqaga duo qilib sig'inishlikdir. Qur'oni Karimda "Vala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka va la yadurruk" فَإِنْ فَعَلْتَ فَإِنَّكَ إِذًا مِنَ الظَّالِمِينَ اَيْ مِنَ الْمُشْرِكِينَ اِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ Allah'tan başka sizge menfaat vermeydigen, zarar yetkizmeydigen narsaga dua kımayın diyebdi Allah Ta'ala. Eğer kılsız, kimge Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge Allah hitap kılıyor. فَإِنْ فَعَلْتَ اَگَرْ kılsız, siz diyebdi. Allah'ın Resulüge etiyebdi. Muhammed aleyhisselamge etiyebdi. فَإِنَّكَ اِذَمْ مِنَ الظَّالِمِينَ Siz takip bilen, eğer şu özizce menfaat yetmeydigen, yetkizalmeydigen, zarar yetkizalmeydigen nersege dua kılsız, sizin zalimlerden yani müşriklerden buluştuğunuzda şak şubha yok diyordu Allah-u Teala. Bundan katlıca buluşu mümkünmez biraderler. Zalim kelimesi müşrik, zulüm kelimesi köprü Kur'an istilahıda şirke istimal kılmadı. İnne şirke le zulmun azim. Şirk katta zulümdür. İmam Buhari rivayetlerde men mâte ve huve yed'u min dunillahi nidden dekhalen nar. Kim Allah'tan başkaga dua kılgen halette ölüp gitse, Allohdan boshqa niddan sharikka duo qilib o'tib ketsa, daholan nara o'tga kiradi. Jahannamda o'tin bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda "Vallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum wa law sami'u ma istajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mislu khabir." Allohdan boshqaga sig'inayotgan mushriklar sig'inayotgan narsalar qitmir xurmo danagidagi o'rtasidagi ipni aytamiz. Qo'shda danagiga xurmoni yeb bo'lgandan keyin qolgan qitmir bir ip. Allohdan boshqaga sig'inayotgan narsalaringlar ey mushriklar deyapti Alloh taolo. Ular xurmo danagidagi ipni ham yaratishlikka qodir emas. Agar u sizlar sig'inayotgan narsalar duoingizni eshitmaydi.
Agar eshitsa mabodo, hech qachon eshitmaydi. Duolarni ijobat qilmaydi. Qiyomat kunida sizlar mushrik bo'lgan narsalar shirkilardan bezor oladi. Ba'zilar maloikalarni sharik qilgan. Ba'zilar payg'ambarlarni Allohga sharik qilgan. Ba'zilar jinlarni sharik qilgan. Ba'zilar solih ulug' kishilarni sharik qilgan. Qiyomat kuni bular bezor bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo Iso alayhissalomga Iso alayhissalomga ibodat qilib ketgan, Iso alayhissalomdan madad so'rab, Allohning o'g'li deb ketgan nasoralarga Alloh subhanahu va taolo Iso alayhissalomni qiyomat kuni Surah Maidada bayon qilyaptiki, siz aytdingizmi? Menga va onamga Allohni qo'yib ibodat qilinglar deb siz aytdingizmi, Iso deydi Alloh taolo. U kishi aytadilarki, subhanak, zotingni pok qilaman, men bu narsa men uchun mumkin emas. Men odamlarga yakka Allohga ibodat qilinglar deb buyurgan edim. Meni hayotimda shu narsaga guvoh edim. O'tib ketganimdan keyin o'zing bilasan, men odamlar nima qilganligini bilmayman dedilar. Mana bu narsa avvalgi darslarimizda ko'p o'tgan. Alloh subhanahu va taolo malaikalarga ularga xitob qiladi, malaikalar bezor bo'ladi. O'zi malaikalarga sig'inganlardan bezor bo'ladi. Solihlar bezor bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo mana bu oyatda va yawmal qiyamati yakfuruna bishirkikum qiyomat kunida sizlarning shirkilarga kofir bo'ladi, ya'ni ulardan bezor, sizlarning shirkilardan bezor bo'ladi deb Alloh taolo. Bu shirk duo, duodagi shirk. Ash-shirku fi sifatillah, Allohning sifatlaridagi shirk. Alloh subhanahu va taolo g'aybni o'zi biladi. وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها الا هو Allohning sifatlaridan bittasi g'aybni bilish. Allohning sifatlarini kitob va sunnatda kelgan sifatlarini hammasini isbot qilamiz. Mana bu sifatlardan bittasi g'aybni bilish sifati. Allohning huzurida bir g'ayb xazinalari. G'aybni faqat Alloh biladi. Mana bu sifatda biror bir kishini, xoh har qanday ulug' odam bo'lsin, g'aybni biladi deb e'tiqod qilishligi shirkdir. Biz avvalgi darslarimizda shuni ham aytganmizki, fala yuzhiru ala g'aybihi ahadan illa man irtada min rasulin, fa innahu yasluku min bayni yadayhi va min xalfihi rasada. Alloh subhanahu va taolo g'aybini hech kimga ko'rsatmaydi. Magar illa man irtaba min rasulin, o'zi ixtiyor qilib tanlagan rasulga xos ba'zi bir g'ayblarni bildirishligi mumkin. Rasul bo'l istisno qilinyapti. Illa man irtabadan ham mir rasulin bayon qilinyaptiki, rasul bo'lsa ba'zi g'ayblarni bildiradi. Alloh subhanahu va taolo mana biz ularni aytib o'tganmiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga ba'zi oyatlar nozil bo'ldi. Ba'zi narsalarning xabarlarini Alloh vahiy qilib bildirdi, mana bu narsani bayon qildilar. Lekin har bir so'zlardan qulla a'lamul g'ayba. Men g'aybni bilmayman deb ayting deb e'lon qilishlikka Alloh taolo buyurdi. Uchinchi katta shirklardan bittasi shirkul mahabba. Muhabbat shirki. Ya'ni Alloh subhanahu va taologa bo'lgan muhabbatni barobarida boshqa narsaga muhabbat qilish. Qur'oni Karimda va minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ki hubbillah. Vallazina amanu ashaddu hubban lillah. Ya'ni ba'zi odamlar borki, deydi Alloh taolo, Allohdan boshqa shariklar qo'ygan. U shariklarni yaxshi ko'radi, xuddi Allohni yaxshi ko'rgandek. Demak, niyat qilib olgan deyilyapti. Bu muhabbat shirki qanday bilinadi? Muhabbat shirki Alloh subhanahu va taoloning buyrug'idaqa boshqa buyrug'ini ham shunday deb biladi. Allohning buyrug'iga zid buyruq. Shu zid buyrug'ni Allohning buyrug'iga barobar qilib ko'radi. Mana bu shirkul muhabbatdir. Shirkut to'a, itoat shirki. Ma'siyat ishlarda, gunoh ishlarda odamlarning so'ziga itoat qilib ketishlik. Alloh man qilgan narsa bor. Alloh bir ma'siyatdan man qildi. Boshqa odam bo'lsa buyurdi.
Allohning man deganligini qo'yib, Allohga itoat qilmasdan bu odamga itoat qilib ketishlik bu shirk to'adir. Alloh subhanahu va taolo yahudlarni va nasoralarni Qur'oni Karimda ittaqozu ahbarahum va ruhbanahum arbaba min dunillah. Odamlar oddiy insonga itoat qilib ketmaydi. Yahudlar o'zlarining olimlarini, nasoralar o'zlarining olimlarini Allohdan boshqa rab qilib olishdi. Ya'ni shunda Adi ibn Hatim payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning oldiga singlisi asira bo'lib tushgandan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga bu ayolning Hatim toyining qizi ekanligi bilingandan keyin minnat qilib ozod qildilar. Borib Adi ibn Hatimga Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning axloqlarini bayon qilib targ'ib qildiki borib iymon keltirishlikka. Shunda Adi ibn Hatim kirib keldi. Shunda Adi ibn Hatimning bo'ynida but bor edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning huzurlariga kirib keldi. Shunda u kishi hujralariga olib kirgan vaqtida xurmo bargidan qilingan bir visoda, visoda deb uzun bizda bu to'shaklar emas birodarlar. Bir kishi o'tiradigan darajadagi to'shakchani Adi ibn Hatimni tayiga soldilar. Shunda Adi ibn Hatim qunamasdan u kishiga tortdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qasd qilib o'tirishlikka majbur qilganlarda ham o'tirmadilar da, bu Adi ibn Hatim bilan janob Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'rtalarida bu visoda to'shakchaq o'rtada qoldi, ikkovlari yerga o'tirishdilar. Mana shu vaqtda shu oyatni o'qidilar. Ya'ni yahudlar o'zlarining olimlarini, nasoralar o'zlarining olimlarini Allohdan tashqari o'zlariga rad qilib olgan. Degan oyatni o'qiganda Adi ibn Hatim aytdiki, innahum lam ya'buduhum. Ya Rasululloh bu kishi bularga ibodat qilishmagan edi-yu. Rad qilib olgan deganlarda bala dedilar. Yo'q, albatta ibodat qilishgan dedilar. Olimlari haromni halol qilib bersa, halolni harom qilib bersa, bular itoat qilib qabul qilishgan. Mana shu ibodatlari dedilar. Demak, itoat shirki bu. Alloh harom qilgan narsani halol desa, halol degan narsani harom desa dindan chiqadi. Shunga bir odam qabul qilib itoat qilib ketsa, Allohni qo'yib boshqani iloh qilgan bo'ladi. Bu shirki to'at, shirki akbar, Alloh kechirmaydigan shirkdir bu. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ochiq sarih bayonidan keyin bunga ta'vil qilishni hech kim haqqi yo'q birodarlar. Imom Ahmad ibn Hanbal ning hadis to'plamlarida la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil xoliq. Xoliqqa itoat qilmaydigan suratda ma'budga, ya'ni makhluqqa itoat bo'lmaydi. Ya'ni ma'budga itoat qilay desiz, ya'ni makhluqqa. Bir odamga ibodat qiling, bir odamga itoat qilay desiz, bu odam Allohning buyrug'iga zid ishni qilyapti. Zid ishga buyuryapti. Bunga itoat qilinmaydi. Kim bilishligidan qat'iy nazar. 5-inchisi shirkul hulul. Shunday toifalar borki, Alloh subhanahu va taolo ba'zi mahluqlarga hulul qiladi deydi. Ko'proq bu barahman toifalarda bo'ladi. Ya'ni Alloh bir mahluqqa hulul qiladi. Shu mahluqqa tushadida u mahluq shaklida ko'rinadi. Shu u mahluqda uni iloh deydi. Yo'inki bu vahdatul vujud e'tiqodida bo'ladi. Allohni har bir narsaga hulul qilgan deb e'tiqod qiladi. U olamdagi narsalarning xususiyatlarini hammasini inkor qiladi. Agar Allohni ba'zi mahluqotlarga hulul qilgan deb e'tiqod qilsa mushrik bo'ladi. Shirkut tasarruf, 6-si shirkut tasarruf, ya'ni ba'zi kishilar borliqdagi hamma narsalarni boshqaradi deb e'tiqod qilsa, koinotdagi Alloh subhanahu va taolo boshqaradigan narsalarni odamlar boshqaradi, ba'zi kishilar shunda maqomga yetib boshqaradi desa, bu shirkut tasarruf mushrik bo'ladi.
Hatto bu Peygamberimiz sallallohu alayhi va sallam davridagi mushriklardan ham battar bo'ladi. Chunki Peygamberimiz sallallohu alayhi va sallamning davridagi mushriklarga xitob qilinsa, va ma yudabbirul amr fa sayaquluna Alloh. Kim koinotni yerni kim boshqaradi desa, Alloh boshqaradi deyishadi. Hozir bo'lsa shunday tasarrufga e'tiqod qilgan mushriklar borki, bironta bir joyda bir buloqqa yo balandlik yoki bir qorovulata yo boshqa narsa boshqaradi deb hamma olamni boshqarishligini shunga topshirib qo'ygan. Mana bu shirkut tasarrufdir birodarlar. Shirkul xavf. Xavf shirki. Alaysallohu bikafin 'abda va yukhawifunaka billadina min duni. Alloh bandasiga kifoya qiluvchi emasmi deydi Alloh taolo. Sizni Allohdan boshqa narsalar bilan qo'rqitishadi. Ya'ni inson Allohning buyruqlarini qilish yo'lida faqat Allohni o'zidan qo'rqibgina, qo'rqqanligidan Allohning buyruqlarini qilishligi kerak. Qaytargan narsalardan Allohni qaytargan deb, qaytarmasa azob bor deb qo'rqib, qaytargan narsalardan qaytmoqligi kerak. Alloh subhanahu va taoloning buyrug'ini qilishlikda mustasno suratlar bor, ularni biz avvalgi darslarda aytganmiz, ba'ziga ishora ham qilamiz. Alloh buyrug'ini bir maxluqdan qo'rqishligingiz qimmatligingizga sabab bo'lib qolmasligi kerak. Unda qo'rqish maxluqdan bo'lib qoladi. Mustasno suratlar deb aytmoqchi bo'lganimiz, Ammor ibn Yosirning ikroh holatlari mustasnodir. Ba'zi bir ikroh holatlarida Ammor ibn Yosirda mana Muhammad alayhisalomni so'kishlikka majbur qilib ro'barolarda otalari va onalarini o'ldirdi. Mushriklar va payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni so'kishmasang seni ham o'ldiramiz degan vaqtda azob haddan tashqari bo'lganligidan u kishining kalimalari og'izlariga Muhammad alayhisalomni haqida bir pastlatadigan so'zni aytib qo'yib sodir bo'ldi. Ikroh holatlari bundan mustasodir birodarlar. Bu hozirgi shirkul xavfga kirmaydi. Ya'ni Alloh subhanahu va taoloni buyrug'ida qilmasdan boshqa narsalarni xavfi bilan Allohni farzlarni tark qilishlik bu shirkul xavfdir birodarlar. Lekin bir insonning yirtqich hayvondan qo'rqishligi yoki bir tirik zolimdan ba'zi holatlarda qo'rquv qalbiga kelishligi yoki bir qorong'iliklardan qo'rqishligi bu shirkka kirmaydi. Bu insondagi qo'rquv g'arizasidir. Lekin bir odam shu qo'rquv sababli hamma Allohning buyruqlarini tark qilishligiga sabab bo'lsa, bu shirkul xavfdir buni. Shirkul hukm islomga zid bo'lgan hukmlarni bu islom endi hukmi hozirgi zamonda to'g'ri kelmay qoldi. Islomning hukmi endi bekor oldi. Bu islomga zid bo'lgan hukmlarni qilish kerak deydigan bo'lsa shirkul hukmdir bu. Bu shirkdir bu. Yuqorida aytilgan shirklarning ba'ziga biz ishora qilib o'tdik. Bu shirklar sodir bo'lgan odamdan Alloh subhanahu va taolo amallarini habata qiladi. وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Bu endi juda qo'rqinchli oyat birodarlar. Sizga va sizdan ilgarilarga vahiy qilindi. Agar shirk amali sodir bo'lsa, amalingizga habata bo'lishligida shak shubha yo'q, ziyonkorlardan bo'lishligida shak shubha yo'q deb Muhammad alayhisalomga Alloh taolo shu xitobni qilyapti. Alloh subhanahu va taolo shirkni hech qachon kechirmaydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning mana duolari Allohumma inna na'udzu bika min an nushrika bika shay'an na'lamu va nastaghfiruka lima la na'lam. Imom Ahmadning rivoyatlari. Ya'ni senga biror narsani bilib turgan holatda shirk keltirib qo'yishlikdan panoh istaymiz va bilmagan narsalarimizga istig'for aytamiz deb Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlarining duolari bizga ta'lim berdilar. Shirkul asg'arning ba'zilariga bir to'xtalib o'tamiz. Shirki akbarga olib boradigan shirklar bor. Agarki ibodat martabasida bo'lmasa ham.
Buni shirki asvarni qilgan odam islom doirasidan chiqmaydi. Lekin gunoh kabiralar jumlasiga kiradi. Birinchi riyodir. Ya'ni birovlar ko'rishligi uchun amal qilish. Yonki birovlarning ovoza bo'lishligi uchun biror ishni qilishlik. فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا Rabbiga ro'baro' bo'lishlikni umid qilgan odam solih amal qilsin, Rabbiga ibodat qilishlikda hech bir birovni sharik qilmasin. Biror bir amalni Alloh uchun qiladi-yu, lekin shu narsani chiroyliroq qiladiki, birovlar ko'rishligi uchun, birovlar maqtashligi uchun. Mana bu shirki asg'ardir, kichkina shirkdir. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning mana hadis muboraklarini mana mazmunini aytgandik. Imom Ahmad ibn Hanbal rivoyat qilganlar: "Inna akhwafa ma akhafu alaykum ash-shirkul asghar, ar-riya." Yaqulu Allahu yawmal qiyamati: "Idza jazana an-nasa bi a'malihim, idhhabu ila alladhina kuntum turawuna fi ad-dunya, fanzuru hal tajiduna 'indahum jazaan." Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytilarki, sizlarning ustingizda eng tashvish qilib turgan narsa, ya'ni ashablarga xitob qilayotganlar, hali aytganimizdek. Shunday ulug' ashablarga sizlarning ustingizda qo'rqadigan narsamni eng qo'rqinchlisi kichkina shirkdir dedilar. Nima deyshkanlarda riyo dedilar. Alloh subhanahu va taolo qiyomat kuni odamlarning amallari bilan mukofotlagan vaqtda bir yillar dunyoda kimga riyo qilgan bo'lsanglar, shularni oldiga boringlar. Qaraylarki, ularda oldida sizlarga mukofot bormiki, yo'qmiki deydi. Demak, haqiqiy bir adolatki kim bir amalni kim uchun qilsa, mukofotni undan talab qilishlik mantiqiy va adolatdir. Alloh uchun qilsa, mukofotni Allohdan talab qilishligi. Odamlar uchun qilsa, odamlardan talab qilishligi haqiqiy bir adolatdir. Ikkinchisi al-hilfu bi ghayrilloh. Alloh subhanahu va taolodan boshqani nomiga qasam ichishlik bu shirkul asghardir, kichkina shirkdir. Man halafa bi ghayrilloh faqad ashraka. Kim Allohning nomidan boshqaga qasam ichsa, mushrik bo'ladi. Imom Ahmad ibn Hanbal rivoyatlari. Ya'ni shirki asghar amalni qilgan bo'ladi. Allohning nomidan boshqa nomga qasam ichishlik yaramaydi, birodarlar. Mabodo bir kishi Qur'onni nomi Qur'onga qasam ichinsa, yo'q, men Allohning nomidan boshqaga qasam ichmayman desin. Yulduzlar va hokazo boshqa narsalarga hech qaysi qasam ichishlik yaramaydi. Bu shirki asvardir. Mabodo shu shirki asvar shirki akbar bo'lib ketadiki, agar qasam ichinayotgan narsani bu zarar beradigan yolg'on qasam ichib qo'ysam, menga zarar yetkazib qo'yadi deb e'tiqod qilsa, unda shirki akbar bo'ladi. Masalan, yulduzni nomiga qasam ichayotgan bo'lsa, shu yulduzni nomiga qasam ichishligi shirki asghar. Lekin men yolg'on qasam ichib qo'ysam, shu yulduz menga zarar yetkazadi deb e'tiqod qilsa, shirki akbar bo'ladi. Biz kalimalarimizda ham shuni ehtiyot bo'lishimiz kerakki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni oldilariga bir kishi "Mashallohu va shi'ta" deb keldi. "Alloh xohlasa, siz xohlasangiz bo'ladi" degan vaqtda "Aj'altani niddalillah, meni Allohga sharik qilyapsanmi?" dedilar. Bir kishi "Mashallohu va shi'ta" demasin dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mana Ahmad ibn Hanbal va boshqa muhaddis ulamolar rivoyatda keltirgan hadis sharifda "La taqulu mashallohu va sha'a fulan, valakin qulu mashallohu summa sha'a fulan." Alloh xohlasa, falonchi xohlasa demaylar dedilar Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Lekin mashallohu summa sha'a fulan, shu falonchini qo'shmoqchi bo'ladigan bo'lsa, Alloh xohlasa summa keyin degan so'zni qo'shsin dedilar. Alloh xohlasa, siz xohlasangiz desa shirk bo'ladi, birodarlar. Shirki asghar. Agar hech shu narsasiz bo'lmaydigan bo'lsa, summa ya'ni keyin degan kalima qo'shilishligi kerak. Mana bu shunki asg'arning riyo degan narsada juda ko'p narsani o'z ichiga oladi. Sum'a degan narsa juda ko'p narsani o'z ichiga oladi. Mana shu narsani, ya'ni birovlar maqtashligi uchun qilingan toza Alloh buyurgan amallar bular shirkdir. Endi Alloh man qilgan narsalar bor, birodarlar. Hozirgi zamon shunday bir murakkab bir davr bo'ldiki, odamlar shu jahilligi shunaqa murakkablashdiki, chor qirra emas, olti qirra emas, sakkiz qirra emas, qirrasini sanab bo'lmaydigan bo'lib ketdi.
hozirgi riyo Allohning buyrug'idagi ibodatga qo'shilsa shirk bo'lyapti. Endi odamlarda riyo shunday on bo'ldiki, Alloh man qilgan narsada ham riyo bo'lyapti. Alloh o'zi man qilgan maskan uchun meni ichishligini. Mana bu narsalarni ham ma'siyat ham shirki asgar hammasi aralashib ketgan. Buni nomini hatto inson o'ylanib qoladi nima deya tashlik. Shirkdan biz yana bir narsani aytib o'tmoqligimiz kerak. La'ana Allahul Yahuda va Nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Bu Imom Buxoriy, Imom Muslimda hadis to'plamlarda keltirilgan. Yahud va Nasoralarni Alloh la'nat qilsin dedilar vafotlardan 5 kun ilgari aytgan hadislarda. Ya'ni biror mansux deyolmaydi bu hadisni. Vafotlardan 5 kun ilgari aytdilar mana shu nasihatlarini. Payg'ambarlarning qabrlarini masjid qilib olishgan dedilar. Muttafaqun alayhi hadis birodarlar. La'ana Allohu man zabaha li ghayrillah. Imom Muslim rivoyatlarida Alloh la'nat qilsin Allohning nomidan boshqaga so'ygandi dedilar. Shirk ko'rinishlardan bittasi Allohdan boshqaga nazr qilish, Allohdan boshqaga biror bir so'yiladigan narsani so'yish va Alloh buyurgan Ka'badan boshqa joyda tavof qilishlik. Tavof faqat biz Ka'batullohni tavof qilamiz. Alloh buyurdiki valiyattawwafu bil baytil atif. Baytullohni tavof qilishsin dedi Alloh taolo. Biz tavofni faqat Baytullohni tavof qilamiz. Boshqa joyda tavof qilishlik bu shirk ko'rinishlardandir. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam ko'proq shirk qabrlar orqali bo'lishligini bildilar-da, sahih hadislarda qabrdagi hali shirkning belgilari paydo bo'lib qolishligidan mumkin bo'lib qoladigan narsalardan ham qaytadilar. Imom Muslim rivoyatlarida naha Rasululloh sollallohu alayhi va sallam ayyujassas al-qabr va an yuqada alayhi va an yubna alayhi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam qabrni mujassas, ya'ni har xil bir mana hozir aytamizki, har xil oqsuvlar qilamiz, mana bunday moddalarni edi ishlatilishligidan va qabrni ustida o'tirishlikdan va qabr ustiga bino qilishlikdan qaytadilar. Imom Muslim rivoyatlarida bu tajassus hatto ba'zi bir yog, shunday bo'yoq, shunday narsalarni iste'mol qilishlikka ham shu ham kiradi degan ekanlar. Imom Tirmiziy rivoyatlarida va an yuktaba alayhi bir narsalarni kitobat qilib, shoirbozlik qilib, uning ustiga har xil narsalarni yozishlikdan. Hatto aytilgan ekanki va an yuktaba alayhi yerda bir narsa kitobat qilinishidan, Qur'on yo she'r shunaqa narsalarni yozishlikdan ham man qilindi. Imom Tirmiziy rivoyatlarida. Birodarlar, hamma odam hozir shu narsaga e'tibor berib ketishgan. Ota-onalarning hurmati faqat o'lgandan keyin u ham bo'lsa qabrga. Bu ayni shaytonning vasvasasi. Bu ota-onaga hayotda yaxshilik qila olmaslikning alomatidir. Chunki shu bola hayotda yaxshilik qila olmaganligi uchun ota-onasiga o'lgandan keyin ham yaxshilik qila olmasligini nasib qilganidir. Chunki agar shu ustidagi sarf qilgan narsasini fuqaroi musulmonga musulmonlarning kambag'alligiga sarf qilsa, ota-onasiga foydasi bo'lardi. Shu narsani ham nasib bo'lmasligidir birodarlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qaytargan narsani otasining onasini qabrga qilib qo'yishligi ham bu ham bir balodir birodarlar. Hatto Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning buyurgan buyruqlarini ota-onaga yaxshilik qilishlik kerak degan buyruqlarini hayotda ham qila olmasdan o'lib ketgandan keyin ham qila olmasligi nasib bo'lishligidir bu. Qabrlarning ustida o'tirishlikdan ham man qilindi birodarlar. Hatto ba'zi hadislar sahih mu sahih emasmi bilmayman. Qabrni bir odaringizni qabrini ustiga o'tirganingizdan cho'g'ni ustiga o'tirganingiz yaxshiroq deyiladi. Mana bunday narsalar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ali radhiyallohu anhu deb buyurdilarki, "La tada timsalan illa qamasta va la qabran mushrifan illa sawaita." Imom Muslim rivoyatlari. Biror bir timsol shaklni qo'ymasdan izini yo'qotvaring dedilar. Butlar hamma joyga but qo'yilgan edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning davrida yakka Allohga ibodat qilishlik uchun qurilgan Baytullohning ichida 360 ta but bor edi. Bittasi suv oqizadigan but, bittasi yomg'ir oqizadigan, bittasi
o'tdi, buti bitasa, daraxtlarni buti hal o'di bo'lib berishgan edi. Xuddi yunonlardagi hamma narsani bo'lib berayotgandek. Ular Alloh subhanahu va taologa hech narsa qo'yishmagan edi. Faqat hamma narsani bitadan ana shu foydadan zarar yetkaza olmaydigan shakllarga topshirib qo'yishgan edi. Mana bu Ali radhiyallohu anhu deb buyurdilarki, biror bir timsolni qo'ymasdan izini yo'qating, baland qabrni qo'ymasdan tekislab qo'ying dedilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning bu buyruqlari juda katta pullar salib qilingan butlar edilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ali radhiyallohu anhu da bu bir tarixiy bir narsa demadilar. Alloh iroda qilsa, Allohning shariatiga muvofiq bir ish bo'ladigan bo'lsa, hozirgi butun tarixda qilingan ko'p narsalar borki, ularning ba'zi hamdasi shakllar e'tibor qilinadi, lekin qabr mushiga qilingan. Ular hammasi islomga zidddir, birodarlar. O'n musulmonlarning fuqarolarini, musulmonlarning moliga bo'lgan narsani bir kishining qabriga bunday sarf bo'lishligi mumkin emas edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana bu narsani aytdilar. Undan tashqari Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qabrlarni ziyoratidan avvalda man qildilar. Nima uchun? Odamlarning qalblarida tavhid o'rnamagan edi. Keyin qabrlarni ziyoratiga ruxsat berdilar. Kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur ala tazuruha. Boshqa hadislarda zurul qubur tuzakkirukum al-oxira. Sizlarni men qabrlarni ziyoratidan man qildim, endi ziyorat qilaveringlar dedilar. Chunki endi sizlardan shirk amal sodir bo'lmaydi dedilar. Qabrlarga borganda shirki amallarni qilmaysizlar dedilar. Undan tashqari mana bunday shariat man qilgan narsalarni qilmaydigan darajaga chiqishdilar. Keyingi hadisda qabrlarni ziyorat qilinglar, oxiratni esinglarga solad dedilar. Birodarlar, hozirgi vaqtda ba'zi bir sayilgohlarga borib, hozir qilib kelayotgan narsa oxiratni esga oladimi birodarlar? Oxiratni esdan chiqaradi. Borib o'yin kulgi, uyda yemagan ziyofatlar, bu yerda buncha ovqatlarni yeb, buncha pardoflar bilan borilgan o'yin kulgi bilan bo'lgan joyda oxirat esdan chiqadi birodarlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qabrlarni ziyorat qilishga buyurdilar oxiratni esga olishligimiz uchun. Ana shuning uchun ham biz mana bu biz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning yo'llanmalarini tushunmoqligimiz kerak. Bizni islom dushmanlari qabrlarni ko'rganda oxiratni esdan chiqarib yuboradigan qilib tashlanishlik bilan butun biz oxiratni o'ylamasdan yana tug'yon xalqlarga zulm qilish, xalqlarga qarshi islomning hukmlarini qilmasdan butun xalqlarga zulm qilishlikni yana davom ettiraveramiz. Inson qabrning oldiga borganda o'zining tengdoshlarini shiriyotganligini bilsa, o'zi ham shunga kelishligini bilsa, qilayotgan zulmlaridan o'zini tiyishlikka sabab bo'ladi. Lekin bu narsa uni ifodalamaydi hozirgi vaqtda. Shuning uchun biz mana bu joyda o'zimiz nima qilayotganligimizni ham bilib olaylik. Shu o'rinda gapirilib o'tilgan o'rinda islomdan chiqaruvchi narsalarning ba'zilarini eslab o'tmoqchiman. Musulmon kishi ba'zi islomga zid bo'lgan narsalarni qilishlik bilan islomdan chiqib qoladi. Shulardan ba'zilarini to'xtalib o'tam. Birinchi, Allohning ibodatidagi shirk, mana aytib o'tyapti. Inna Alloha la yaghfiru an yushraka bihi va yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Alloh subhanahu va taolo shirk qilinishligini kechirmaydi. Shirk amal qilgan kishi aytib o'tganimizdek jahannamga abadiy o'tin bo'ladi. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allohu alayhi al-jannata va ma'wahu an-nar va ma liz-zolimin min ansor. Ikkinchisi, o'zi bilan Allohning o'rtasida vosita qilsa, duo qiladigan va tavakkul qiladigan, yordam so'raydigan vosita qilsa, ya'ni duo qilib vosita yordam so'raydigan vositalar qilsa mushrik bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo mushriklarning uzrlarini bayon qilib, "Mana abuduhum illa liqarribuna ila Allohi zulfa." Biz ibodat qilayotgan narsalarni Allohga ibodat qilmaymiz, Allohga bizni yetkazadigan vosita deb ibodat qilamiz deganliklari uchun mushrik bo'lishdi. Uchinchisi, mushrikni kofir deyolmasa, yoki kufrida shak qilsa ham kufr bo'ladi birodarlar. Alloh subhanahu va taolo mushriklar jahannamning abadiy o'tini deb turibdi. Mushriklar abadiy jahannamda qoladi deb turibdi. Mana bunda biz shak shubha qilmasligimiz kerak.
To'rtinchi. Muhammad alayhissalomning yo'li, ya'ni Muhammad alayhissalomning yo'lidan boshqa yo'l payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning yo'lidan kamilroq deb e'tiqod qilib qo'ysa, bu Muhammad alayhissalomning olib kelgan yo'lidan kamil yo'l yo'q. Bu kishi olib kelgan yo'l kamil yo'l, bu yo'l haqiqiy yo'l, bundan boshqa yo'llar hammasi dalolat deb bilolishi kerak. Agar Muhammad alayhissalomning yo'lidan boshqa yo'l, boshqa yo'ldan kamilroq, ya'ni Muhammad alayhissalomning yo'lidan boshqa yo'llar Muhammad alayhissalomning yo'lidan kamilroq desa, so'zda bir adashib ketgan bo'lsa, to'g'rilab qo'yinglar. Ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam islom yo'lini olib keldilar. Islom yo'li kamil yo'l. Bu yo'ldan boshqa yo'l kamil bo'lishligi mumkin emas. 5-chi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam olib kelgan yo'lni yomon ko'rsa, o'zi qiladi-yu, lekin yomon ko'radi. Yomon ko'rish yonki yomon ko'rishlik alohidaki, zalika bi annahum karihu ma anzalallohu fa ahbata a'malahum. Alloh tushirgan narsani bular karih ko'rishdi-da, Muhammad alayhissalom qaysi yo'lni olib keldi? Alloh tarafidan bo'lgan yo'lni olib keldilar. Mana shu yo'lni karih ko'rishganligi uchun Alloh amallarini habata qildi deyapti. 6-chi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam olib kelgan yo'lda yo o'sha aytgan savobni, yoki o'sha aytgan azobni masxara qilsa. Kul abillahi va ayatihi va rasulihi kuntum tastahziyun. La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Alloh sizlar iymoningizda avval iymon dedinglar, kofir bo'ldinglar shu masxaralar bilan. Uzr aytmanglar. Deyapti Alloh taolo. Kofir bo'lganligingizda shak shubha yo'q deb qad kafartum ba'da imanikum deyapti. 7-chi sehr. Sihr jumlasidandir. As-sarf wal-at. Sarf deb sovutman aytamiz. At deb isitman aytamiz. Kim shu narsani qilsa sehr, bu isitma va sovutmalar ham sehr jumlasidandir. Bu narsa kufrdir. وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَا إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ. 8-inchisi musulmonga zarar, musulmonning zarariga mushrikka yordam berishlik birodarlar. Musulmonga zarar qiladigan ish, mushrikka foyda qiladigan ish, mana shu yordam berishlik kufrdir bu. وَمَا يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ فَإِنَّهُمْ مِنْهُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. 9-inchisi ba'zi odamlarga Muhammad alayhissalomning shariatini qilmasa bo'laveradi. Bir maqomga yetganda Muhammad alayhissalomning shariatini qilmasa bo'laveradi deb e'tiqod qilsa kufrdir bu. Eng kamil zotlar sahobalardir. Shular hammalari Muhammad alayhissalomning buyruqlaridan zarracha chiqishmadilar. Ulardan hech kim uni bo'la olmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning olib kelgan yo'lidan chiqishlik ba'zi kamol topgan deb o'zlarini tili bilan aytgan kishilarga mumkin desa kufrdir bu. Mana bu narsalar biz ishimizda bo'lishligi zarur bo'lgan masalalardir. Ba'zi bir kishilar bir savollarga ham bir nuqtasin deb vaqt nuqtasini sotmaydi. Bunda bir kishi savol qildilarki, bir hadisni keltirib sahih hadislardan ekan bu. Shuning ma'nosini sharhlab bersiz debdi. Inna Alloha Ta'ala la yanzuru ila ajsamikum va la ila suvarikum balakin yanzuru ila qulubikum. Shu hadisni sharhlab bering debdi. Yerda bu hadisni biz man tashabbaha biqomin fa huwa minhum bilan birga tushunmoqligimiz kerak. Bu hadisni aytgan ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Man tashabbaha biqawmin fa huwa minhum da aytgan ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Alloh taolo sizlarni jasadingizlar suratingizga qaramaydi, lekin qalbingizga qaraydi. Bu hadis sahih hadis. Bizning jismimiz qaddi-qomatimiz kelishgan bo'lsa, bari qaddi-qomati kelishganlar jannatga kirib, qaddi-qomati kelishmaganlar jannatga kirmaydi degani emas. Ya'ni shu ma'noda tushunaylik. Suratingizga qaramaylar. Ya'ni surat chiroyliklar jannatga kirib, surat xuniylar jannatga kirmaydi.
emas, mana shu ma'noda tushunadik. Lekin qalbingizga qaraydi. Shunaqa qaddi qomati kelishgan, suratlari chiroylilar borki, jahannamda o'tini. Shunday ko'rinishdan biz ularni ko'rinishi xunuk demaymiz. Alloh subhanahu va taolo shu shaklda yaratgan uni. Lekin odamlar urfida bo'lgan chiroyli yoinki xunuk degan istiloh bilan gapiramiz. Jasadlari kichkina yoinki jasadlarini ko'rinishlari go'zalmas bo'lgan odamlar borki hayotda ular ahli jannatda. Abdulloh ibn Mas'udni shakllarini ba'zilar rivoyat qilishadilarki, rivoyatlar sahih bo'lsa, jasadlari juda kichkina bo'lgan deyishadi. Lekin birinchi marta Makkaning mushriklariga Qur'onni eshitgan shu zot bo'ldilar. Jasadi quvvatli bo'lgan kishilarning quvvati Qur'onni birinchi eshitirish olmadi. U kishini Abdulloh ibn Mas'udning iymoni qalbida shunday iymon bor ediki, birinchi marta jur'at qilib Qur'onni eshitdi Ka'bani oldida. Hatto bir daraxtga chiqqanlarida bo'ldirlari juda ham ingichkalikdan bir kulimsirab qo'yishgan ekan. Shunda aytgan ekanlarki, Allohning mezonida og'ir turadi degan ekanlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Shunga o'xshagan bu hadisni biz shunday tushunaylik. Bu hadisdan biz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatlarini buzsak bo'ladi deganga hujjat qo'ymasligimiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ba'zi fe'llari borki buyurganlar. Ba'zi fe'llari borki qilganlar, buyurmaganlar. Masalan, misvakka buyurganlar. Bir odam aytolmaydiki shu yerda. Men misvakni tutmasam bo'laveradi, bilim niyatim yaxshi. Men bilimimizga qaraydi. Deb misvak tutmaslikka uzr qila olmaydi bu hadisni. Chunki misvak sunnati muakkada. Agar ummatimga qiyin bo'lmaganda men misvakka buyurildim dedilar. Ya'ni farz amalga aylanardi. Ummatim qiynalib qolishligi mumkin. Deb buyurmadim dedilar. Demak sunnati muakkada bo'lib qoldi. Shunga o'xshagan Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ko'p amallari borki, buyurganlar, ba'zi vaqtda targ'ib qilganlar, bu narsalarni qilmasdan yurib dilimga qaraydi, dilimda niyatim yaxshi deyishlikni uzr aytolmaydi. Chunki bu yerda va'id ham aytganlarki, man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Kim bir toifaga o'zini o'xshatsa, shunga rag'bat qilib o'xshatsa, shulardan hisob bo'ladi deganlar. Mana bu va'id ham bor. Shuning uchun biz bu hadisni har taraflama umumiy holatda tushunishimiz kerak. Ilm beshikdan qabrgacha degan hadislar sahihmi sahih emasmi men bilmayman. Lekin o'rtada mutadovil bo'lib yuradi. Va lekin ilmga targ'ib qilingan. Tamom. Ilmga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam targ'ib qiluvchi hadislar juda ko'p. Aytganlarki, odamlarga yaxshilikni ta'lim beruvchi kishiga hatto butun dengizli daryolarning ostidagi baliqlar ham istig'for aytadi. Qon oqsa tahorat sinadimi sinmaydimi deb so'rabdi bir kishi. Qon oqsa tahorat Abu Hanifa rahimahullohning e'tiqodlarida sinadi. Oqsa Imom Shofiy rahimahullohning fikrlarida sinmaydi. Bu ijtihodiy masala. Chunki qonni ba'zi g'azvatul zotir riqo, ba'zi g'azvatlarda qonlarni baylashib namoz o'qishganlar degan narsani Imom Shofiy rahimahulloh hujjat qiladilar. Lekin Imom Abu Hanifa hujjat qiladilarki, innama harrama alaykumul maytata waddama deb dam qon bu narsani harom qilgan Alloh taolo deb qon mutlaq kelyapti berdi deb bu narsani haromligini bayon qilganlar. Shuncha qon oqqanda tahorat qilish qilmaslik ijtihodiy masaladir. Bir kishi o'zi bir savol qildiki, mana tarix kitoblarida shunday darslardan bilyapsizki, bir kishi faoblik bir necha qishloq va shaharlar namozga kirib da'vatidan ta'sirlangan ekan. Bu hozirgi kunda esa musulmonlar bu hech namozga olib kirishlikni e'tirof qilmayapti. Buni nima deb tushunishimiz kerak deb
so'rabdilar. Da'vat shu bilamizki, biz musulmonlarni agar hayotimizda hammasini da'vat qilib, musulmonlarni islomga olib kirdik desek xato qilamiz. Biz odamlarni musulmonlarni da'vat qildik, Alloh hidoyat qildi deymiz, shunda islomiy tasavvur bo'ladi. Tushunarlimi? Biz bunda shunday payg'ambarlar borki, bitta ummati yo'q payg'ambarlar bor. Payg'ambarlar da'vatda biror bir suslik qilishganlari yo'q. U da'vat bizning vazifamiz. Hidoyat Alloh subhanahu va taoloning bu bergan ne'matidir. Hidoyat hidoyatga qalb tashna bo'lishligi bilan Alloh tomonidan marhamat keladi. Lekin u sizni da'vatingizga ta'sir bo'lishligi bo'lmasligi Allohning izidir. Lekin siz biror ming odamni yo'lga kirishligiga sabab bo'lganingizdagi ajr bilan biror odamni yo'lga kirmay qolsa sizni da'vatingiz sabab bilan sizni ajringiz kamaydi. Shunday e'tiqodda bo'lishimiz kerak. Agar kim hidoyat meni ulushim deb da'vo qilsa xato qilgan bo'ladi, o'zini yaqin yaxshi ko'rganlarni yo'lga solasin. Mana bu narsa hamma o'zini yaxshi ko'rgan odamini olim qilib yaxshi yo'lga solgan bo'lardi. Bizning vazifamiz aytamizki da'vat qilish. Bu degan so'z odamlarni hidoyatiga beparvo bo'lsin degan emas. Biz hayotimiz bo'yicha da'vat qilamiz. Odamlar hidoyat topishsa Alloh tomonidan Allohga hamd aytamiz. Biz bun bilan ajrlanamiz. Shirk haqida biz aytdik. Hozirgi bu savolga shirk amalini qilgan odamni biz mushrik deyishda shak shubha qilmaymiz. Mushrik bo'lgandan keyin biz uni aniq shirk amali sodir bo'lgandan keyin biz unga iftido qilmaymiz deydi. Shuni bilishimiz kerak. Bir. Ikkinchidan mana shu shirk amalini sodir bo'lganligini ko'rgandan keyin hujjat barpo bo'ladi shirkga. Ya'ni hujjat barpo bo'ladiki, bu odam mushrik bo'ldi. Iftido qilmadi. Tushuntirsin shu narsani, shirk ekanligini. Shirk ekanligini tushuntirishlik bilan tushunib, darro o'zini o'nglasa, Alloh subhanahu va taolo amalini habata qilmaydi. Avvalgi darslarimizda buni aytib o'tganmiz. Alloh subhanahu va taolo hammamizni shirk amallardan Alloh o'zi saqlasin. Biz mana shu darsni ko'p qildik birodarlar. Xutbalarda ham ko'p qildik. Lekin shu narsani ko'p qilinayotganligi baribir bizning xalqimizga nisbatan ozdir bu. Mana bu narsa bu nizoji masala emas birodarlar. Iymon va kufr masalasi bular. Bu yo u tarafga yo bu tarafga o'tib qolmaydigan masala. Yo jannat yo jahannamni o'tini. O'rtada boshqa masala yo'q birodarlar. Shuning uchun bu masalani ko'p esga olib, hayotni mana shu har bir daqiqasini tekshirib o'tmoqimiz kerak. Ash-shirku akhfar min dabibin nabli fi zulmatil layli ala safatin sawda. Ya'ni qora silliq toshning ustida kechaning zulmatida oydinida emas, zulmatida ketayotgan qora qumisqaning yurishidan ham shirk maqbiro deganlar. Shuning uchun bilmay qolasiz. Har bir hayotingizni tekshirsiz, ko'p narsalar shirkka bulg'anib ketgan. Shuning uchun biz duolarimiz ijobat emas, birodarlar. Alloh subhanahu va taolo shirkdan saqlasin, ahli tauhidlardan qilsin. Alloh subhanahu va taolo o'tgan vaqtdagi xatolarimizni Alloh o'zi kechirsin. Sallallohu taolo ala xayri xalqihi Muhammad va alihi va ashabihi ajma'in. Alloh subhanahu va taolo shu darsimizni davomli qilsin. Qazo ila sahobadan o'qib berishlikka sal fursat bo'lgani uchun safar tark qilamiz.